O, anta ГАИ turibdi, ko'ryapsizlarmi? Lekin bizni нарушения ni itini qilyapmiz, a. 1 2 3 4 5 Qopni ham bitta odam 6. Gap shundaki, bitta mashinamizni topshirdik. Afsuski, bu mashinamizni imkoni bo'lmadi. Bizni mashina уже Amerikaga topshirildi, xudo xohlasa, va ГАИ o'z yo'liga o'tib ketamiz hozir, aka. Savol. Mashinani necha pulga olib borib berar ekan Amerikaga? Taxminan 4600 dollarmi, shunaqa ekan. Bitta mashinani Fransiyadan Amerikaga, Belgiyadan Amerikaga. Belgiyadan Amerikaga 4600 dollarga olib borib berar ekan. Xudo xohlasa. Boshqa yo'limiz yo'q. Yo'l tugadi уже Amerikaga boradigan. Да, bu yog'i Yo'l okean. yo'q. Bu yog'i okean endi. Okeanni ustidan Shimoliy yurolmaymiz. dengiz bilan o'tib ketamiz. Xullas, mana hozir ГАИ to'xtatsa nima qilamiz? Ketdik biz. Ketdi. Yuzlaringni teskari qilgin. Ketdik.